Bu ayol qanday qilib o'z kasalliklariga davo va barcha muammolariga yechim topdi. 60 yoshdan oshgan bir ayol xayriya tashkilotiga 1 funtlik kupyuralarda pul olib keldi va xodimdan uni sanab berishni so'radi. Jami miqdor 500 funt bo'ldi. Xodim undan bu pul bilan nima qilmoqchi ekanini so'raganida, u bu mablag'ni xayriya loyihalariga ehson qilmoqchi ekanini aytdi. Xodim unga sharbat taklif qilish uchun ofitsiantni chaqirdi, lekin ayol roza tutgani uchun mehmondoslikdan bosh tortdi. Xodim hayron bo'ldi, chunki bugun yakshanba edi, lekin ayol unga shuni aytdiki, u ilgari namoz va diniy burchlardan uzoq bo'lgan, to jigar kasalligiga chalinib, shifokorlar unga davo topa olmaganlar. Shundan so'ng u Allohga ibodat bilan yuzlandi. Va u tushida bir erkakni ko'rdi. U unga shifo namozda ekanini aytdi. Ayol namozni muntazam o'qiy boshlagandan beri sog'ayib ketdi. Keyin u rozada quvonch va sog'liq topdi va har tong Alloh taologa pinhona 1 funt sadaqa berishni davom ettirishga qaror qildi. Baxt va osoyishtalik na pulda, na shifokorlarda, balki Alloh taolo bilan bog'lanishda. Kimki Parvardigoriga yuzlansa, u unga hech qachon tasavvur qilmagan eshiklarni ochadi.